Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, bizlar ham стропила larni bo'ldi, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerlarni joyi o'tirib ketmasligi uchun shunday shaklda uzatdik buni, xudo xohlasa. Elde tarafini 90 sm chiqardik. Egalari eldani законный katta qolsin, buyuk qolsin deganlar uchun shu variantda etdik, nasib bo'lsa. Buni o'zimizning shu обычный usulda bo'ldi. Bu yerlarimiz shu обычный usulda bo'ldi, aziz obunachilarimiz. Bu yer, xudo xohlasa, shunday holatda bo'ldi bu. Kuzatib boryapsizlar, aziz obunachilarimiz. Kuzatishda davom etasizlar, aktiv bo'lasizlar, nasib bo'lsa, xudo xohlasa. Listlarni ham заказ etdik, xudo xohlasa, buni ham.